Andikilili haqiqatga kim kuch qo'shdi bu jonda? Suvanimizin iymon kashdim yo nishonimiz nom amalda. Biri senikan yomon eski, biri senikan yomon niyatda. BBS'da tu ahonat Uyg'ur deb jinni bersa. Chatga chiqib zerik bitib qilgan ish yo'q kapsi tepa. Sal qilib bir minut ishlatga to'qayvan kabi tilishib bitar bo'lsak internetda biz bozorda gapsi tetnomsiz g'ayvat o'ydirim g'ayvat internet sistem. Internetda sapsatlar xuddi do'qmish paranlari g'ayvatchiga qaynoq bozor izdesin hamga boshlashlar. Qo'shkish rol ilib yurib o'zini maqtab o'zini tillab jahannamni qilmas bu paskashlarning usuli. Ishni xorlar ko'paymoqda musofirlikdan zerikib 4-5 odam bir yer kelsa uning buningdan so'z ichib undoqkan bu bundoqkan uni tigi paskan ya'li xudoyim shuvaningdan katta qismi saskinib albatta qalbimdan yo'lni ko'rmakka bo'ldi. Bir qancha qilib quruq parani quloqmimiz yap bo'ldi. Oldimizlarning ismini Dubai bo'ldi vaqti yig'ishtirg'ini yo'llaringning al yurtunda malliq bo'lsa rangroying samon bo'lmas. Men shu haqiqatni andilikda unutdim. İzlavasa kislavasa bigina turib itlavasa o'tirliqda tushib terib munosabatni o'zim buzdim. Uyg'ur achman dard alamni qopiya yaldigan gapchi. Aqnaq yo'lim mening qalbim emas hech birovni. Muziklarda mayli bo'lsin milliy ohang yo hip-hop. Katmanlarning dardiga tartikstirim yo bandiyat. Tekstlerim ko'ngilishdan bakliroq bu amaliyat. Salbiy jamiyat ayab qo'ymas hech birovni mana bu qismat. O'tni olam gap topma birov qilmagan duqas. Yashmoqda shunlik isbat men bu hayotga haqiqat. Albatta qalbimdan yo'lni ko'rmakka bo'ldi. Bir qancha qilib quruq parani quloqmimizni yap bo'ldi. Oldimizlarning internet sapsatlar ismini Dubai bo'ldi vaqti yig'ishtirg'ini yo'llaringning albatta qalbimdan yo'lni ko'rmakka bo'ldi. Bir qancha qilib quruq parani quloqmimizni yap bo'ldi. Oldimizlarning internet sapsatlar ismini Dubai bo'ldi vaqti yig'ishtirg'ini yo'llaringning Bəzi insanlara sınıp ketdi qollarına yürgəndirdi millətni boğul iflas qoy. Öz ara qalcır ittek tanışqa taşlap qoydu boğul neces qoy. Düşmənnin yeni mekirlərə tolğan oyun lərə dəsət güzdi. Millətni qaflat uyqusudur oyğunuşqa fırsat verməyən iflas vəzir neces qoy. G'aybatni dost tutqan millat qaflat vayron. Jaholat uyqusuga qanmaydi lekin bəzi millatning ahliti sharafsiz nomus qalaq vicdan iflaslarga singib ketdi yana shu g'aybat sharafsiz maynat. G'aybat bilan o'tdi kunlari atrofida yo'qdir haqiqiy do'stlar kunda tavsiyang bir g'aybat shudir iflasning ko'ngil xo'shligi. Ichiga o't ketib ketsin dunyoning qabriga kirib ketsin la'nat bo'lsin g'aybat qo'llarga tilidan boshqalarni azoblab o'tar oxir o'zimni qon yutib o'lar o'limi bo'lar hammadan bakbatar la'nat bo'lsin g'aybat qo'llarga g'aybat qo'llarga Yaxshi illat tashilib yamini avjaldi. Bir-biriga o'rgolab, bir-biriga toza saldi. G'aybatning yomonligini yuraklar azsoqdi. Dushmanlar kulib, do'stlar asratda yig'lab qoldi. Bo'ldi 40 doim do'stlar tushqanni beyili xomslarcha harakatlar. Yuzli do'stlar kibini g'aybat qo'llar o'ynab ta'min qilgan har bir namatlikini tarilib haqiqat amal qildi aql ko'zini.